Assalomu alaykum, rahmatulloh, barakatuh. Kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Bugun sizlar bilan Chevrolet Arlando'ning obzorini ko'rib chiqamiz. Xo'p, ushbu Arlando o'zi eski Arlando'ga qaraganda sal o'zgartirishlar kiritilgan. Oldilari o'zgacha, orqalarini biroz ko'tarib, oldi kiringisi pasaytirilgan. Endi birdaniga xarakteristikasini aytib o'tib qolay, keyinchalik esa qolgan funksiyalarda to'xtalib o'tirmayman. Bu 35 dvigatel bilan jihozlangan, turbo dvigatel bilan. Bu degani benzin tanlaydi albatta. 92 yoki undan yuqori benzinlar qo'yishingiz kerak. Kapotini ko'rsatayman hozir sizlarga. Tak. Va Arlando'da. Mana pastki qismida ko'rsatib o'rasiz operator. Mana pastki qismida mana joylashgan ekan ochkich. Ha. Endi ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketdik. Xolis obzor qilib berishga harakat qilyapmiz. Pastda anaqa kurchog'i bo'lishi kerak edi. Ushbu avtomobilimiz mana shunaqa dvigatel bilan jihozlangan. 3 silindrlik 1.35 turbo dvigatel hamda 160 ta ot kuchiga ega shu yerda joylashgan. Ha, eng qizig'i oldi privod. Ya'ni oldi tortadi mashinani, o'zi Chevrolet'larda hammasi oldi asosan. Bu degani siz mashinada bemalol harakatlanishingiz mumkin 160 ot kuchi bilan. Ha, dvigatel qismida shunaqa joylashgan. Boshqa narsalar yo'q, deyarli. Jitkis, tormoz jitkis, antifriz. Dvorniki uchun suv, havo filtri u yerda joylashgan. Moy metkes pastda joylashgan, mana sariq holatda. I boshqa aytarlik, haydovchi tarafidan tegiladigan boshqa narsasi yo'q. Qolgan hammasi ustanik. Shunkasi, kapotlar. Yaxshi, hali tezlikka chiqqaningizda anaqa bo'lmaydi. Bilsanglar, ba'zi mashinalar taraqlab beradi tezlikka chiqqanda. Yo'q, bu. Buna bo'lmaydi. Mana tiqirab ketmaydi. Ya undan tashqari bitta zo'r taraf bor, aerodinamika oldini bosilibroq ishlanganligi uchun qancha tezlik balandga chiqsangiz, u oldi bosilishni boshlaydi sizni. Oldi bosadi, orqa ne balandroq bo'ladi. Shunga bu mashina aerodinamikasini ishlab chiqarilgan. Ha, keyin ushbu avtomobilimiz Arlando'ni o'zini odatiga xos holatda 7 ta sidinali qilib ishlab chiqarilgan. Oldida 2 ta, o'rtada 3 ta, orqada yana 2 ta sidina bor. Endi orqa tarafi detski sidina hisoblanadi, o'z bilib turganingizdek. Bir toqqa chiqqaningizda bir yosh bola ziyanchalarni orqaga sodirib qo'ysangiz bo'lar. Uni ham albatta ko'rsatib o'tib ketaman. Ushbu avtomobilimiz Redline bilan jihozlangan, endi Everbright salonida turibdi. Shuni ham aytib o'tib ketaylik. Men reklama ham kerak, biz ham mashina sotishimiz kerak, xolis obzor ham qilib beramiz. Redline paketi, Redline paketi nimalar mavjud? Halidenlik mavjud, abagrev sidina mavjud, slipovoz zona, koja nappi. Keyin ha, monitorlarimiz biroz kattaroq, CarPlay o'rnatsangiz bo'ladi. Cruise control oddiysi bor, bular hammasini video davomida ko'rsatib o'tib ketaman. Albatta, siz like bosib qo'ying, podpiska bo'lmagan bo'lsangiz podpiska tashlang, bizga rag'bat bo'ladi. Yana ham qaysi keyingi mashinani obzorini ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta yozib keting kommentga va uni ham obzor qilib beraman men sizlarga. Xo'p, slipovoz zonamiz nima vazifani bajaradi? Bilganlar uchun takror, bilmaganlar uchun aytib o'tganman. Datchik mana shu yerda joylashgan, sariq rang yonadi bu slipovoz zonada. Ishlash sistemasi mana yerda sensori bor. Qachonki mana shu yerda mashina bo'lgan paytda sizga xabar beradi. Oh, chay. Menga bir kosa chang yo'qdi. Endi orqa bagajlarimizni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Tak, orqa ko'rinishlari, bitta ko'rinishi. Orqada 4 ta zadniy parktroniklar bor. Orqa yurganingizda sizga yaqinlashayotganini aytib turadi. Va undan tashqari kamera mavjud edi. Hop, mana. Kamerani ko'ryapsizlar? Kamera mavjud. Undan tashqari chiroqlarini ham bir ko'rsataylikda. Hozir to'xtanglar, men tormoz bosaman ham bir ko'rasizlar. Chiroq yoqib. Tak, avarinkani bosamiz. Keyin ham bitta tormozni bosib beraman. Yondimi hammasi? Yo'qmi, yonmadimi? Anaqasi-chi? Qolgan chiroqlari ham yondimi? Xullas, zadniyga yurganimizda mana shunaqa chiroq yonib beradi, oq. Xullas, mashinani o'chirib turamiz endi. Mashinani ko'tarib tursin. Orqa chiroqlarini ko'rdingiz, shunaqa chiroyli dizayn yonadi, avarinkasi. Tunga anaqasi, tunnelga kirganingizda nima deb qo'yardi? Tumankasiga o'xshagan narsa yonib turar, qayerdan kelayotgan mashinaga xabar berib turish uchun sizni. И всё, endi bagaj qismini ham ko'rib o'tib ketamiz. Bagaj qismimiz yotkizsak, mana shunday katta bagajga ega bo'lasiz. Ha, bonusiga Everbrightdan bunaqa poliklar ham chiqyapti, kelayotgan mashinamizdan. Bu ham bonusning ichida. Xo'p. Reklama qo'shib obzor qilamiz. Xafa bo'lmaysizlar. Endi
sidinarni, eski sidinarni ko'tarib qo'ysak, mana shunday bagajga ega bo'lasiz. Nu, bir ikkita ro'zg'or solib qo'ysangiz bo'ladi, ro'zg'orga bir narsalar, ikkin toqqa bemalol go ketaverasiz, jiyanchalarni olib qo'yib. Endi buni tagida nima mavjud? Hozir mana uning tagi ham bor. Sizda ključlar mavjud. Endi avariyangi holatlaringizda avariyangi znak, dankrat va undan tashqari sizga mana ključ Tankrat ko'taradigan ключ i keyin biroz otvertka beradi. Aytaylik boshqa narsa kerak emas sizga. Zapaskasi Damaslarga o'sha pastda joylashgan. O'zi shunaqami? Damasga ham pastda bo'ladi. Uncha e'tibor bermaganman. Xullas, Damasda ham bagaj bo'lmaganligi uchun pastda joylashgan. Bularda zapaskasi. Xo'p, o'zi bor ekanmi? Bor, bor, bor. Prosta biz ham ko'p qaramaymiz, prosta bordi kitobida o'qigan uchun kitobida bor deb qo'yaveramiz biz ham videolarda ko'rib, qo'ldan kelgancha. Bor, ko'rdinglar, videoga chiqmagan bo'lsa, aniq bor. Men aytayapman. Xullas, endi ichki sanolarimiz. Birinchi bagaj manosini ko'rsatay. Nima uchun ochilmayapti, birodarlar? Qulf. Qulf emas. Biz kalitini ochamiz, kalitini ko'rsatmadim-a sizlarga. Kalitini ham ko'rsatib ketamiz, xudo xolasa. Manaqa, Malibu'dakiga o'xshash dizaynda qilingan trekker, Malibu o'zi chevrolet'larda asosan shunaqa chiqadi. Faqat qulflash ochish bagaj ham yo'q deydi. Ochamiz. Negadir bagaj qismi ochilmadi. Ha, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Ichkaridan ochilar ekan, demak. Demak, ichkaridan ochiladi. Biz beg qo'ymaganimiz uchun naqa yo'q. Ha, orqa eshik abzorlarimizdan. Ashfikalarni ko'rsataylik. Tepas plastmassa, o'rtasida ko'z ishlatilgan, napkoji. Mana bu yetgacha biroz kojini boshqacha ishlatilishgan. No, dizayn uchun, lekin bu ham nap koji, yaxshi materialdan ishlatilgan. No, ozmunchaga narsa emas, lekin bu plastmassalari tepalarga qattiqdan ishlatilibdi, biroz. Sarapina ham bo'lmaydi ekan. Sarapina bo'lmaydi ekan, tanazasiz siz. Lekin past sal yuqqa bo'lishi kerak, chunki pastga uncha e'tibor ajratishmaydi mashinalarda. Doimiy holatlar. Xo'p, orqa sidinalarimiz. Bizda orqa sidinamiz. Mana shunday kenglik hosil bo'lib turibdi ekan. Ha, difuzorlar bor ekan. Kelinglar o'tiringlar sizlar ham. Ha, xarakteristikasini bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. 1.35 turbo dvigatel, 1.63 kuchi, 45 litr bokimiz bor ekan. 92 quyasi, 92 dan yuqori. 11.6 sekundda. Jon deb sizlarga test drive'da bir razgon qilib berardim-u, benzinimiz biroz kamlik qildi boy kelayotganimizda. 7.80 ga ham katta gap. Rasxodni mana xarajatimiz 100 km'ga 601 litr. Uzunligi Pisaq akam 4,5 metrdan uzoqroq ekan, uzunroq ekan. Eniga 1.2, 2 ga 1.8. Bo'yiga esa 1.6. Sal pakanalik qiladi mashin ham. Sal uzaytirsa bo'lardi ekan. 1.6 ekan. Xullas, endi o'zim fikrim bu. Og'irligi 1,5 tonna. 1,5 tonna degani bu mashinaga bo'ladi. Razonga chiqsangiz, tezlikni oshgandan keyin ancha bu o'zini bosadi degani bu mashinani. Xo'p, statistikamiz qo'yib turamiz. Endi sizlarga o'tirganlardan keyin handlelarni ko'rsataman. Qo'l ushlab ketishga va sizga chiroq bor. Bu knopkali bosasiz, fizik knopka sensor emas. Xullas o'chib yonadi. Devorga o'sha eshikka qilib qo'yganmiz, dur rejimini yaxshi qo'yganmiz. Shuning uchun eshik ochiqligi uchun sizlar taraf yonib turibdi. Xo'p. Orqada ham konditsioner bor. Bu degani siz pechga konditsionerni yaqqaningizda bemalol orqani ham sovutib beradi. Qolgan mashinalarda orqada yo'q bo'ladigan bo'lsa, biroz qiyinchilik tug'diradi, chunki oldidan yetib kelishi biroz muammo, yetib keladi-yu, nu sifat unchalik emas. Buning sal yuqoriroq bo'ladi, aqani ham sovutishga, isitishga. Undan tashqari ikkita charger qo'yib ketilgan zaryadga. Bemalol ikkita qaysidir telefon jinni odamlaringiz yoki do'stingiz yoki kimdiringiz bo'lsa, bemalol zaryadkasi tugab qolgan bo'lsa, zaryadlab ketaveradigan joy ekan. Endi bu hazil ustida. Joy juda keng. Undan tashqari bularimiz ham yotib ko'tariladi, ya'ni o'ziga qulay qilib. Men hozir ko'rsataman. Arqaga nima dedingiz? Odam tizami. Qayerqa? Orqa o'rindiq. Ya, hozir o'zim ham o'tirib beraman shu orqa o'rindiqqa. Mana, mana ritchak bor. Mana ko'ryapsizlarmi ritchak? Shu ritchak orqali siz mana maksimum mana shuncha i bu yoqqa mana. O, bunda yo'q, qiynalib qolasiz odam. Etipa mana bunda o'tirsangiz, bo'lmaydi qulay. Endi qolgan hammasini aytdim. Kolonkalarimiz bittadan berilgan shifkaga. Mana shu yerda joylashgan kolonkalarimiz, difuzorlar kuchli emas, kolonkalar qo'shiq eshitgani arziydi. Endi orqaga переход qanday bo'ladi? Pashti sal o'zgartirish kiritilgan.
Mana bu yerda knopka bor. Mana mana bunaqa knopka ko'rinyaptimi sizlarga? Mana mana shu knopka i buni tortsangiz, birinchidan CD'ni to'liq ko'tariladi. İkinciden CD'ni yuradı. Ana. Ve bu halatta bir hot hasıl bo'ladi ichkariga. Ve bunu ham o'tirib ko'rsatamiz. Hoppa, men biroz kenglik qildim. Hop, bu yer, mayli, hop. Mana bu yerda o'tirib ko'raylik-da. Bu yer men perexod uchun qolib tursin. Xafa bo'lmaysizlar, dislayklar yo'q. Men prosta ko'rsatyapman qanaqa joylashishni. Katta bo'lib olib kirib orqaga o'tirib balo bormi degan gaplar shart emas. Qanchalik kenglik borligini ko'rsatyapman. Menga ham zarar emas bu yerga o'tirish, xafa bo'lmaysizlar. Xo'p, bitta pastakanlik, mana shu yerda o'tirganda yosh bola uchun qulay, men uchun sal taqalib qoldi. Orqa sidinalar uji tushmaydi, mana o'ynamaydi. Biroz oldida kengiydi, boya ko'rganinglarda sal surib qo'ysa, men ham biroz o'tira olmayman ekan. Surib qo'ygan paytda. Yosh bola uchun normalni. Bu detski joy deyiladi, o'z aslida menda qalar uchun emas. Jiyanchalar bor edi, bir arzonimizda top silkasini qoldirib ketaman. Pastki qatorga o'sha yerda ko'rsanglar, shu videoda arlonni navzor qilganman. Bunda bitta jiyanimiz chiqarganmiz, qulaymi desak, qulay degan. Endi qo'rqamiz, nima qilgan endi bilmaymiz. Mana yerda bitta pastakan borligini aytdim. Oynacha. Ikkita oynacha ajratilgan, ular ham bahavo bo'lib ko'rib ketsin tabiatni. Shunga o'xshash narsalar. Hop, arqani qo'ldan kelgancha qomadi arqada. Ha, arqada yana bitta zonasi bor. Video davomida yana bitta ko'rsatishga harakat qilaman. Mana u ko'rayotgan narsalar, mana shu chuqurcha hovuz, bu panorama deyiladi. Endi bilmaganlar uchun aytayapman. Ochiladi, shunaqa zo'r aniqa manzara hosil bo'ladi shu yerda o'tirgan odam. Bola vashi yomg'irli kunda shunaqa zo'r ketadi, o'zim panoramada o'tirib ko'rganmiz. Prem maza, akalar. Xo'p, operatorga qaytaraman. Endi oldi tarafta nimalar bor? Hoppa. Men uchun haqiqatdan tor. Ishonaveringlar, men uchun haqiqatdan tor. Birinchidan gavdamiz bor. Ha. Lekin mana qarang, oldi qanchalik keng. Agar mana shu kenglikda men, kenglikda men bunday qaraqa tortsam, mana shu menga qulay. Orqada joylashib qoladi, ko'ryapsizmi? Qancha razinsi o'ynadi. Mana sidina bilan qancha razinsi o'ynadi, ko'ryapsizmi? Ash sidina razinsasi bo'lganda o'sha yerda men ham bemalol o'tiraman. Mana mendaqa oldidagi ham bemalol o'tiribdi. I, yana bitta orqada bemalol o'tira oladi. Buni ko'rsatishim shart emas, endi xafa bo'lmaysizlar. Endi albatta o'zi bu oldidan boshlardik, endi orqadan boshladik bu safar noodatiy. Birinchi sizlar, birinchi o'tkazaylik sizlarni obunachilarimiz uchun maxsus joy. Albatta, hurmatli mehmonlarni birinchi o'tkazib, ikkinchi bo'lib o'zlari kelish kerak. Haydovchilik foydasi. Xo'p, bizda oldi interyer xuddi shunday joylashgan. Eshiklarni yopib qo'yaylik, o'tgan ketgan mashinalarga xalaqit bermaslik uchun, chunki biz katta yo'lda emas, sal bir chetroqda obzor qilishga harakat qilyapmiz. Xo'p, bizda nimalar bor? Rul, boshqaruvchi, kontroller deymiz. Rulimiz ham multirul hisoblanadi. O'ng tarafi multimediaga javob bersa, chap tarafda cruise kontroller bor. Cruise kontrollerni yana tushuntirib berishga harakat qilaman. Cruise kontroller bir tezlikka qo'yganingizdan keyin siz masalan, katta dalni yo'lga chiqqaningizda, bemalol ketayotganingizda gaz bosib zerikib ketsangiz, shunday turib 70 mi, 80 mi shunday belgilaysizda, gaz og'iz olib bemalol ketadigan funksiya mana shu cruise control bo'ladi. Bu oddiysa, adaptiv nis emas, oldingi mashinaga moslashmaydi. Endi spidometrlarimizni dizayni mana shu ko'rinishda, bu yerda tezlik bo'lsa, bu yerda davlinani ko'rsatib ketadi. Yuqorida benzin qoldig'ini ko'rsatadi, hozir mana yaqinroq ko'rsataman. Bismillahirrohmanirrohim. Hop, mana shu ko'rinishda bo'ladi. Mana shu benzinimiz qolmagan. Ikkita odamga shu ko'rsatyapti. Kamar taqishga, balon davlinasi qaysi tur balandligini ko'rsatyapti. Parkovka sistemasi mana yerda ko'rsatilyapti. Parkovkada turibsiz siz deb. Bu yerda esa odometr ko'rinayotgan bo'lsa, 1.8 km masofani ko'rsatib turibdi. Endi mashinamiz yonoqligidan foydalanib sizga tabloni ko'rsatamiz. Tablomiz biroz kattaroq qolgan qismlariga qaraganda, chunki qolgani trekkerda boshqa pozitsiyalarga o'xshagan, sal mana shu yerdan bo'ladi, yarim metrlik bo'ladi. Buni esa kattaroq ishlatilgan. Albatta bunga CarPlay o'rnatsangiz bo'ladi. Tak media uyga o'tamiz. MyTV mana, MyTV orqali CarPlay o'zida ham bor. Biz ko'rsatamiz uni ham. MyTV orqali siz bemalol CarPlay qilib mashinani o'rnatib olishingiz mumkin.
Xo'p, bundan tashqari bulut suv ulaysiz, media eshitib ketishingiz mumkin, shunga o'xshash har narsani qilishingiz mumkin. CarPlay o'ynatsangiz, hattoki video ham ko'rib ketaverasiz. Bemalol, daha sim karta ham tushiradi, 4G, mana ko'rib turibsiz, pastda 4G. Sizning sim karta tushsa, uje antenna chiqishni boshlaydi. Antenna chiqqandan keyin siz TV'den account ochib, bemalol account orqali ham foydalanishingiz mumkin mashinadan. Endi mashinamizni o'chirib turaylik. Qolgan narsalarni keyinroq tushuntirishga harakat qilaman. Pastda klimat kontrollar boshqariladi. Klimat kontrollarimiz bu yerda anaqasini boshqarsangiz, issiq sovuqligini boshqarsangiz, bu tarafdan tezligini ham boshqarishingiz mumkin. Abagrev sidini var, men uchun bitta, sizlar uchun ham bitta. 3 bosqichda isitiladi. Abagrev sistemasi qanaqa isiydi? 3-chi bosqichda yoqadigan bo'lsangiz, ketadi sizga 5 daqiqa ketadi sidinani isitib berishiga siz uchun. Keyin isigandan keyin o'zingizga qarab 2-chi bosqich yoki 1-chi bosqichga tushirib qo'yishingiz mumkin. Sidina ishi anasa sovuq kunlarda ketishda juda ham qo'l keladi. Undan ko'ra konditsioner bor, mashinani qulflash sistemasi mana shu yerda joylashgan. Haligi detski rejimni qulflash deyiladi-yu, mana shu qismda. Mana pastda ko'rsatib beringmi? Mana shu yerda. Pastroq. Opa, mana shu. Bitta bossangiz qulflaydi, bitta bossangiz ochadi. Bitta knopkaga joylashtirilgan. Auto climate control bor. Bu nima degani? Tushuntirishga harakat qilaman. Agar siz bir gradus qo'yib qo'ysangiz, masalan, 26 gradus qo'ydingizmi? 26 gradusdan keyin siz yurayotganingizda biroz isib ketishi mumkin yoki sovib ketishi mumkin. O'sha paytda mashina o'ziga qarab sovib ketgan bo'lsa, yana isitib 26 ga ko'tarib oladi. 26 dan oshib ketgan bo'lsa, pasaytirib, yana 26 ga tushirib qo'yadi. Ya'ni klimatda ichkaridagi havoda bir temperaturada ushlab turib beradi. Xo'p, yana nimalar? Ha, bizda mana unaqa bor. Tak, mashinani yana qishga to'g'ri kelar ekan. Skorosimiz zadni nitralka va D'dan keyin biz mexanikaga olishimiz mumkin. Mexanikaga olishimiz o'nga burilsangiz bo'ldi. Oldiga plus, orqaga minus. Bu tog'li hududdan tushayotganda yoki ko'tarilayotganda ayniqsa qo'l keladi. Masalan, bu mana boya aytgandek klimat kontrol tezligi, mana qaysi mana gradusi. Shunga bog'liq. O'chirish yaxshi mana unda ekan. Mana bo'ldi. Aytganimdek bo'ldi. Modni haliga o'tkazish oyoqqa yoki mana shu yerdan boshqariladi. Ko'rdinglar? Bundan tashqari 12 wattlik perekurimiz joylashgan. Mana shu yerda ko'rib turibsizlar. Bemalol narsa suqib qo'yishingiz mumkin. Bundan tashqari barlar podstakanlik, podstakanligimiz zo'r. Xolisiz olib tashlasangiz, buni sizga joy ochiladi yoki qo'yib qo'yib. Bu zo'r ishlashgan. Tipa, mana qana narsa. Hop, podstakanlikcha bo'ladi. Shas. Hop. Biz narsamizni olib turamiz, mana podstakanlikcha. Tashata podstakanlik. Hop, bo'ldi. Nima deysizlar, shu podstakanlik yaxshimi, yomonmi? Menga chota yoqmadi bu podstakanlik. Tipamni yumaloq qilsa zo'r bo'larmidi? Mana bu nima? Endi telefon solish uchun mayli, yaxshi. Eng qizig'i mana nimaga? Men qiziqamanda. Necha marta avzor qilgan bo'lsa aytmadim, mana shu qism, mana shu qism. Bir bilganlar komment yozib ketinglar, iltimos. Chunki nima, operatorimiz ketayotganda men tez haydab borsam ushaganimi? Qiziqda mana shu narsa. Ajoyib. Yo'q, skor surgani xalaqit qilish uchunmikin? Bilmayman nimaga qilingan. Xo'p, bundan tashqari bizda kontrollerlar, oynalar boshqarish, avtomat hammasi mana ko'rib turibsiz. U avtomat deganda uni ham bitta tushuntirib o'tib ketaman. Bir marta bosib qo'ysangiz, uje oxirgacha ko'taradi. Bir marta bosib qo'ysangiz, mana o'zi avtomatikki, hoppa, tushiradi. Sipozorani aytdim. Mana shu yerda siz uchun juda ham qulay joyda joylashgan ko'rinishi. Menyularni o'tkazishingiz mumkin. Dvorniklarda boshqarib, sizda avtomatik o'chib yonish mali bo'lardi oldin birinchi marta shularni ko'rganim uchun aytyapman. Svetoforga borganda o'chadi, svetofordan keyin o'zi avtomatik yonadi. Chiroqlar avto rejimi ham bor, daha kechqurun tushganda o'zi avtomatik chiroqlar yoqishi mumkin qorong'i paytda. И shunga qarab o'chirish ham mumkin. Agar yonib qolgan bo'lsa, yoqmayotgan bo'lsa, siz bir marta bu yoq qilishingiz bilan o'chirib qo'yishingiz mumkin, bir marta bu yoq qilish bilan yoqib ham qo'yishingiz mumkin. Xo'p. Tumankalar mana yetdan yonadi, pasandik, boshqarishlar, chiroqlar. Chiroqning anaqasi ichki salondagi bu. Ichki salondagi tumankani yaqaningizdagi anaqa. Pasalnini yaqaningizdan keyin chiroqlar yonadi-yu. Mana ikonkalar yonganda nurini boshqarasiz mashina orqali siz. Bemalol ko'zingiz olayotgan bo'lsa, chatanoq bo'lsa pasaytirib qo'ysangiz, bu nur ustiga alo nur bo'ladi. Endi qayerdagi unaqalar endi. Xaridenlik haqida barlarimizni aytib o'tib ketamiz. Albatta operator meni eslatib turadigan bir yaqin insonim. Xaridenlik mana shu yerda joylashgan, havo orqali bo'ladi. Klimat kontrollar siz
o'tgan sinada yoqib qo'ygan bo'lsangiz bu yoqdan, siz bu yerdagi balnishni, faqat balnishni, temir narsalarda sovutish kuchi yetadi. Korobkali narsalarga unchalik emas, ya'ni nima demoqchiman bu bilan? Havo orqali sovishga korobkani unchalik emas, uzoqroq vaqt ketib qoladi. Agar balnishni bo'ladigan bo'lsa, anaqa temir qutili ichimliklaringiz bo'lsa, Red Bull, 18 Plus, Flash, uxlas, shu turdagi hamma narsasi qo'yib qo'ysangiz, bemalol ularni chiroyli qilib sovutib qo'yadi. İçkiye kulak koyan buralı. Eğer peçkeni yakıp koyan buralı, öyle balnişli nasalarınızı tezde stil ham beri verildi. Yani bu peçkeden oladığın küçü. Şimdi ileri, tipa peçkeden nime ısık bulsa ısık haydiydi, soğuk bulsa soğuk haydiydi. Ha, barda çökümüz, bana şuna kadar kinglikte joylaşken, rüçkası doyum gidik şimdi. Hop, şöyledik onun versiyası. Nimçe? Keyin kitobi bo'ladi. Chiroyli. Mana shu kitobini ham ko'rsataylik. Anaqa chiroyli idishlarda, anaqa chiroyli podsvetkalarda. Mana dash ochilmagan turibdi. Kelib siz o'zingiz mana qilib chiqib ketib ochishingiz mumkin. O'ta ham luxury holatda qilib qo'yilibdi. Menga yoqdi lekin. Mana shu kitob yoqdi, mana shu pakovkasi. O'ta chiroyli qilinibdi. Opa. Avvalinki zinagimiz. Top mana shu yerda. Yine ne malada etmedik tamız. Ha, sadece Luke panorama. Şuna nasıl malada etmedik? Tak, maşınlar yine hoş getir kelada. Tahminen klimat kontrolü açılıyor. Mena uyutta siz Luke ve ana kanı stokkanı başkarsınız mı ki? Yani panoda. Yani fakat panoda özü gereği olsa panorama. Bossingiz germe geç açılıyor ve ondan ki ingiste tuğlu açılış rejimi ham var. Şuna tuğlu açılış rejimi. Bu ayetken nesem arkada bolala oturken de onu yavaş bir kursatı bitki tamam. Panoda açıp koyduk. Öte hem çıralı vaziyet buladı. Ona lük biraz arkası açıladı. Onunla taşıları 80% açılış rejimi var. Yani ciddi 70 halette tohtaydı. Böyle körtürsüz. Yarımı bu. Yarımdan ki ücü bana toluk açılış rejimi. Yani şu toluk açılış rejimi. Daha siz de oldu da sit kesiyem var. Bana kursatamız. Mana bitta sitkalar var, mana ko'rib turibsiz. Changdan biroz to'sishga yordam beradi. Bu ham o'zi qimmat narsa ekan, ko'pchilik yo'q mashinalarda qo'ydirishga harakat qilganlarda qimmat narsa deyishadi. O'zim qo'ydirib ko'rmaganman, bu ham bor Arlandoda har holda. Tashqari shunday holatda ko'rinadi sizga, agar siz qachonki yillikdan qaraganingizda deydik. Albatta yopib qo'yamiz. Endi mashinani hozir ha, bunda rejimlari bor. Yana qo'lingiz ichida qolib ketadigan bo'lsa, siz to'xtatib qoladi. Yo'q, pano tursin. Yuklikni yopsangiz, hammasini yopib qo'yish rejimi tushuniladi. Shunda yopib qo'yadi. Endi gazirovkalarimiz menga ajratilmoqda. Oynaga qarash kerak emas gazirovka. Shartmas degan ma'noda sizlar tarafga albatta ajratilgan. Oching, salom aytib qo'ying operatorga. Obunachilarimizga ham alangalik salom. Albatta. Endi pano ochiq, arqa sidinadan bir ko'rsataman sizlarga qanaqa ko'rinishga ega bo'ladi. O'tirdinglarmi? Xo'p. Mana shu ko'rinish, mana shu o'tirganingizda prem chiroyli yomg'ir ostida yoki qor yog'ayotgan paytda ketadigan bo'lsangiz, vobshe zo'r manzaraga ega bo'ladi. Bu manzara o'ta go'zal. Arqadagilar uchun ayniqsa chiroqli kunda ketishingiz uchun bu Orlando oilaviy yopib ketganingizda chiroqli shaharni olib o'tayotganingizda kechqurunda vaqtli chiroqli manzaralar ko'rsatib beradi. Endi asosiy yana ikkita narsamiz bor edi. Unchalik zarilmas deb o'tib ketdim. Endi men aytib o'tib ketaman. Ushbu avtomobilimiz Chevrolet kompaniyasi ishlab chiqarilgani bilan zo'r mahsulotlardan foydalanilgan. Boya aytib o'tib ketdik. Tepa plastmassalardan, qattiq plastmassadan foydalandi dedik va undan tashqari balonlar Michelin'dan, shumkasi ham bor pashida, ichida daji, balon ichida shumkasi bor, machalkasi va bu balonlarimiz qancha edi? Ha, 17 mana. Hatto turib qo'yibdi 225 ga 50 17-inchi razmerli balonlarimiz. Redline balonlarda ham ko'rsatilgan, endi chiziqcha saqadiska. Endi qanaqa saqa diska deymizmi, diska deymizmi, shu narsamiz bor. 5talik Malibu diskalar tushishni boshlaydi bularga. Arqa ham kolodkali, olti ham kolodkali, ya'ni bu sizni tormozni sistemingiz o'ta kuchli degan ma'noni anglatadi. ABS sistema bor ushbu mashinamizda. Endi yakunlashga harakat qilamiz. Qo'limdan kelgancha Arlandoda bor bilimimni sizlarga aytdim, tushungan narsa, hamma narsani aytib o'tib ketdim. Agarda shu Arlando sizga yoqqan bo'lsa, narxini ham aytib o'tib ketaylik, sizlar so'raysizlar albatta. Oxirda aytishga odatlanganman. 25 ming narxda Everbright salonida turibdi. Everbright mash salonida. Telefon raqamlarimiz
90'lık 349 52 67 pasta ham çıkaramız mana şu taraflarda ekranda hosil qilamiz. Albatta narxini ham videoda boshiga ham qo'yib qo'yaman. Oxirida ham hozir aytdim, o'shini ham qo'yib qo'ydik. Pastda ham yozib qo'yamiz kontaktlarimizni, hamma narsa qoldiriladi. Bundan tashqari sizlarga yana boshqacha mashinalar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Yana mashinalarimiz ko'p. Albatta ularni ham narxlari bilan sizga chiqaramiz. Iltimos, kommentariyada o'zaro hurmatda saqlaylik. Narxlar nimaga aytmadingmas? Oxirigacha ko'rganingizlar uchun rahmat. Osha oxirigacha ko'rganlar uchun kattakon rahmat aytamiz. Kommentariyada o'zaro hurmat saqlaylik, chunki shunaqa g'alati kommentariyalar o'qigandan keyin biz sizlarga obzor qilishni o'zimiz ham xohlamay qolamiz ba'zida. Chiroyli yaxshi chiqibdi yoki shunaqa narsalarni aytib tursanglar yoki chiroyli feedbacklar bersanglar qabul qilamiz feedbacklarni. Men xato qilsam, u not problem. So'kinishlarga iltimos yo'q qo'ymaymiz. Iloji boricha keyingi qaysi obzorda mashina ko'rmoqchi bo'lsanglar, o'shini yozib ketinglar. Albatta uni ham obzor qilishga harakat qilamiz. Mashinamiz 3 xil rangi bor. Oq, shu to'q mokri va och mokri bor. Oq hozirda qolmadi. Salonimiz o'zida yo'q, lekin o'z rangi bor. Salonda mavjud emas. Faqat to'q mokrisi bilan och mokrisi qoldi. Salonga borganda albatta sizlarga ko'rsatamiz. Hozir endi bir qaychida test drive'da ko'rsatib o'tib ketaman, mashina qanday yurib beradi. Sizlar bilan Abdurahmon bo'ldi. Test drive'ga. Operatorimizning taklifi bilan yana bitta narsa qo'shmoqchimiz. Albatta mashinamiz obzor qilib bo'ldik, qo'limizdan kelgancha xolis holatda. Hozir olib boramiz, ranglarini ko'rsatamiz, o'sha yerda mashinalar qanaqa havoligini ko'rsatamiz. Endi hozircha test drive'ga. Salongacha ketdik. Dak, bismillahirrohmanirrohim. Mashinani qoldik. Xudo xolasi o'chib qolmaymiz degan umiddamiz. Ha, skors ruchnoy tortilgan holatda bo'lsa ham gaz bosishingiz bilan o'zi yechib oladi. Bundan tashqari biz turbo dvigatel bo'lgani uchun razgonlar yaxshi. Bilasizlar, turbo boshida havo yig'ish uchun biroz vaqt kutib qolasiz, lekin undan keyin sizni olib chiqib ketarlaydi razgonda. Hozir buni razgonni sinolmayman, chunki benzin biroz emas, ancha kam, yetolsa ham katta gap bo'lib turibdi hozir. Shuning uchun amallab borib olsak katta gap. Xo'p, haydovchi chastlari yumshoq, bundan tashqari boshqa paytlarda ham yurib ko'rganman, shuning uchun bemalol ayta olaman. Hozir Inex bozorimizda deyarli o'ng'ir-do'ng'ir joylari ham yo'q haydovchi chastisini ko'rish uchun. Lekin kolodischalar bor, bir sinab ko'ramiz. Pastki kolodischalarni uncha sezdirmayapti. Mana shunday desak ham bo'laveradi. Mashina o'ta zo'r. Albatta kamera uchun signal beradi, tezligingiz oshgandan keyin men taraf sidinamiz elektr paketligini aytmadim. Shuni ham aytib o'tib ketaman, mana ko'rishingiz mumkin. Elektr paket sidinani boshqarishingiz mumkin, faqat oldi orqada. Mashina keyin o'tish usuli. Ya'ni o'ngga chapga burayotganingizda o'zini tashlab yormaydi. Mashina bir marta 40 50 tezlikda ham burilib kirishdi, o'zini ancha yo'qotib qo'ymagan. Buni minganim uchun, tap chiqqan uchun aytaman. Hozirda esa yurishlari vabshe zo'r. Xo'p, ushbu avtomobilimiz bilan hozir endi Everbright saloniga yetib kelyapmiz, o'zimizning salonga. Endi u yerda ham yana bir ikkita mashinalar bor, albatta ko'rasizlar. Va qaysi mashina yoqqan bo'lsa, o'sha mashinani albatta yana bitta obzorini qilib beramiz qo'ldan kelgancha chiroyli qilib. Bunga faqat sizlar tak qo'llab-quvvatlaysizlar, feedbacklar beringlar, faqat chiroyli feedbacklar o'zaro hurmat bilan. Tak, ish to'xtaymiz. Zadniy xot. Zaten kichkinadagi orqa kameramiz ham bor. Yurasiz. Zak. Bitta oldi yoradigan bo'lib qopsiz. Ana. Mening chuzib turasiz endi. Uji mana yetib keldik, parkovka qo'ydik, mashinamizni albatta o'chiramiz, oynalarni ko'taramiz. Eshikni ochmay turing, oyna ko'tarilib olsin. Bilasizlar, mashina o'chirgandan keyin eshikni ochganda oyna to'xtab qoladi, o'sha ta'minot uzilib qoladi. Tak. Ruchnoy ko'tarib qo'yamiz, esdan chiqib qoldi. Ruchnoyimiz mana shu yerda joylashgan. Elektr paketda aytdim, oyna boshqaruvchilar eshikni yonida joylashgan. Hammasi oyna kontrol oldida. Xo'p, Arlando olamiz. 25 ming narxda. Bu qora rangi, to'q mokri, bunisi ochiroq. 25 ming buni ham narxi, bu oddiyroq versiyamiz bor. Buni ham narxi 25 ming deganmiz, buni tushib beramiz. Kelasizlar, kelsanglar o'sha aniq narxni tushib beradigan holatda turibdi.
Aha, bu. Hazır. 1, 2, 3, 4 de. 2 de açıdan, 2 de tokudan koyayım. Hop. Bizim maşinalarımız Everbright'ta. Maşinalar cüda köp. Honda Crider, Monza atmosferini, Changan Benben, Hyundai Elantra maş taraflarına emet yetelik. Honchi 2005, 2005. Bundan tashqari Ion Zikir, Marvel Air Pro, keyin Changan Depal S7. Xudo xolasa shunaqa mashinalarimiz ko'p. İstagan bitasini tanlanglar. Yana chiroyli qilib obzor qilib berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Everbrightda Abdurahmon bo'ldi. Pastdan nomerlarimizni yana bir bor chiqarib qo'yamiz. Like va podiskalar tashlab qo'yinglar iltimos bu sizlardan. Chunki bu yalanish emas u, lekin kanalimizni rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizlar bilan Abdurahmon bo'ldi. Yana obzorlarda ko'rishguncha. Hayır. Yirtib tashladingmi?